Marg'ilonda 10 ming so'mdan чехол lar ikkita olsangiz, uchinchisi mutlaqo bepul. Marg'ilonliklar, premium чехол chidan katta aksiya, qani, ketdik. Bu yerdan nafaqat чехол lar, balki premium качество dagi soatlar va har xil taqinchoqlarni topishingiz ham mumkin ekan. Ha? Qizlar, mana shunaqangi необычный чехол larni ham qidirib yurganmidilar? Aynan mana shu yerda har xillardan topishingiz mumkin ekan. Mana shu joyni topib oldim. Rostini aytsam, чехол lari juda ham yoqdi. Bu yerda iPhone, Samsung, Honor va boshqa har qanday turdagi telefonlar uchun premium чехол lar bor ekan. Eng zo'ri esa чехол ga o'zingiz xohlagan rasmingizni ham tushirib berishar ekan. Sovg'a uchun ham, o'zingiz uchun ham ajoyib variantlar aynan shu yerda. Har xil turdagi taqinchoqlar, soatlar, sovg'alar, hamma narsani aynan shu yerdan topishingiz mumkin. Manzili bo'lsa Marg'ilon shahar Ansor binosining 3-etajida joylashgan.